Assalomu alaykum aziz o'quvchim. Bugun qoldiradigan so'zlarim keyingi mavzumizga juda ham zarur deb bilganligim uchun ularni qoldirdim. Keyingi mavzumiz o'tgan va kelasi zamon mavzusi. Shuning uchun ularga eng kerakli bo'ladigan va hayotimizda eng ko'p ishlatiladigan so'zlar bo'lganligi uchun ularni qoldirdim. Biz kechamiz, bugunimiz va ertamizni bilmasdan o'tgan va kelasi zamonga o'tishimiz noto'g'ri bo'ladi. Shuni yaxshilab o'zlashtirib olasizlar. Sog', salomat bo'linglar.